Mana haqiqiy donator. Bo'qsang go'sh bo'ladi. Sotsang pul bo'ladi. Qarasang mol bo'ladi, sut qattig'i bo'ladi. Ichasizlar jigarlarim. Mana ke ancha semirib, tuktaylab qoldi donatorim. Prosto bu donatorim batillarga kirib, qadrga taylab, poddeshka qilmaydi xolos. Boshqa problemalar hal qiladi bu donator. Faqat batillarga kirolmayapti xolos. Pashto yana pichidan keyin batillarga ham kiradi bu. Mana kartochkalarni yegib taylaganman. Anorlar gullab yotibdi. Mana anorlar cho'k gullagan. Mana yoqa tiplitsam bor, mana tiplitsamda limonlar shaudirab turib hosil berib yotibdi mana limonlarni qara. Oh, oh, oh. Mana aka. Voy dot. Mana kim limonga qiziqsa mana limonlar tuyib yotibdi. Kelsin, ko'rsin, o'rgansin mana limonchiliklarda. Bizda hunarlar ko'p jigarlarim. Yigit kishiga 40 hunar ham oz deydi-ku. Bizlarga 80 ta hunar bo'lib ketdi. Mana bu limonni qara, voy dod. Like arzidimi yo mana shu limonda mana qanoda mana. Mana limonlarni qara mana. Mana limonlarni qaranglar. Like arzidimi yo mana shu limonda mana. Arsa bosib qo'yaverasizlar.